Mana Mana shu sizlarga. ikkovi aka bitta qo'ydi bolasi. Mo quloqni qarang akalar, u вообще kallaga haqiqatdan tushmas ekan quloq. Jonivorni qaranglar. Murodjon aka, mana shu ikkovi bitta qo'ydi bolasi. Mana, kuta boshlaydi aka. Xudo xohlasa, Ha, hammasi bo'g'oz aka. Ishonchli insonni olgansiz. Maza qilib aka. zotiga ham, hamma yo'g'iga Hamma ham. yo'g'i garantiyasi bor aka. Bor. Telefon. Mashalloh akalar, keyingi partiyamizni ko'ringlar. Вообще jononlaridan o'ta. Akalar, keyingi partiyamizga egizakchi variantlaridan ikkitadan tug'adigan haqiqiy akalar. Akalar, yana sog'liqlarda haqiqiy elitalari, tozalari, zo'rlari akalar arzon narxda juda ham ko'p tushdi. Bugun 700 bosh, xudo xohlasa, zo'ridan yetib kelgan, maza qilib ko'paytiradigandan yetib kelgan deyaptilar. Mana shu ukamiz. Assalomu alaykum obunachilar. Keling. Bormisiz uka, ey? Yetib oldingizmi aka, ey? Nima yo'q bo'lib ketyapsiz uka? Mana do'ppili bola qani? Qo'ylarni mana do'ppili bola keldi aka. Hop. Qo'ylarni kelganda ham zo'rlarni olib keldi aka. Qo'ylar вообще ajdarholaridan Ha, kelibdi. Tiniqlaridan keldi aka. Bugun 700 bosh qo'y kelgan aka. Hop. Qo'ldan kelganicha hammasini chiroyli qilib обзор qilib berishga harakat qilamiz. Obunachilarimiz laykni mingta qilishsin bo'ldi aka. Laykni mingta Ha, qilib qo'yishsin, layk ha. umuman mingta bo'g'a yo'qda aka. Hoji aka, bitta laykni mingta qilaylik. Yurakdan bitta qizartirib bosib qo'yingchi, kommentariya bilan. Gap yo'q. Hop. Sindirib beraveraman aka. Bu jonivorlarni qaranglar. Uka, bo'lmasam biz boshladik, a? Boshladik aka. Qo'ylar xudo xohlasa zo'rlardan yetib kelgan aka. Hop. Narxi lekin o'ta qulay, yengil aka. Bugun tars tars narxini chiqarib berasiz, ha? Bo'lmasam akalar, biz boshladik. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum kanalimizda ashaddiy obunachilari. Mana unaqangi zo'rini, haqiqiy elitasini, eng muhimi akalar, bo'g'ozini, puli arzonini, har tomonlama yoqadigan variantini ishqibozlari. Akalar, xudo xohlasa bugun sizlarga Namangan tumani Tepaqo'rg'on qishlog'ini akalar o'sha eng arzonchi oldi haqiqiy mard bolasi akalar, do'ppili bolani yoniga kelganmiz. Bundaqa jonivorlarni akalar серьёзный laridan yetib kelgan. Yoshini bitta ko'rib qo'yaylikchi. O jonivorni qaranglar. Aka, Eng qo'yni muhimi pullardan yosh, ha. kelgan aka. Eng muhimi yosh aka, bo'g'oz varianti. Puli arzonmi Puli uka? вообще arzon O, qarang, aka. yelim Birinchi, ikkinchi qoringa bo'g'oz variantida aka. Yelin qo'zg'ab qolgan birinchi, ikkinchi qoringa, eng muhimi akalar. Bitta cho'ponni qo'y aka, Qaranglar. brend, hammasi bir yurgan. Son aka. nechta dona? Soni Murodjon aka 30 bosh. 30 bosh, ha? Ha, yedichisiga aka bir hafta sinovini beraman aka. Доставка si o'zimdan bo'ladi aka. Kelib ko'rishib olib ketaman deyishadigan obunachimiz bo'lsa ham aka kelaveradi. Kelishaveradi. Ha. Xo'p, nechi puldan qilib beramiz uka birinchi partiyamizni? 30 ta hali bir joyga olishadi aka. Hop. 6,5, 64, 63 unaqa narsa yo'q aka. 5 million 900 ming so'mdan berishadi. Доставка si ichida ketaveradi. Ya, aka. kelishtirib 5 gapiring. million 900 ming so'mdan bo'ldi. Ketdi. Dangal, yo'q. Bo'g'oz qo'ylar aka. Bo'ladigan, bo'ladigan qil. 5 million 800 ming so'mdan Yo, berishsin. dangal. 5 million 700 mingdan aka. O'zingiz bilib. 56 dan oladimi? Yo'q. 5,5 dan sotdim aka. Yo, uka, kelishtirib. 5 million 400 ming so'mdan aka. Baylab. Gap yo'q. Ketdi. Akalar, 5 million 400 ming so'mdan. Mana sizlarga Tars tars savdo qilaylik aka. sovliqdi, lekin haqiqiy Qo'yim akalar ko'p aka. elitalari. Bugun sizlarga вообще narxlarni sindirib tashlayman deyaptilar. Xudo xohlasa kuzatib turing. Bo'lmasam akalar, biz keyingi partiyamizga Murodjon o'tdik. aka, videoni oxirigacha ko'rib, laykni bosib, qo'llab-quvvatlab tursa aka. Faqat bugun liniyalik qo'ylar chiqadi. Hali Liniyaliklari tozalari bor. oldimda. Egizakchilari ham bor, liniyalik Egizakchilari ham bor egizakchilar, aka. ha. Liniyaliklar. Xudo Aka, xohlasa. tozalari bor. Hoji aka, siz Gap bitta yo'q. laykni yurakdan bosib, qizartirib ko'rib turing videoni. Zo'rlari hali oldimda. Akalar, lekin bosib yuboradigan joyi haqiqiy akalar sog'liqladi. Ishoning, maza qilib boqadiganlari zo'rlari. Akalar, yoshi eng muhimi yosh. Xudo xohlasa ko'paytirishga ham o'ta ham zo'ri. Shoshilib qoling, biz keyingi partiyamizga o'tdik bo'lmasam, hali zo'rlari oldinda akalar. Akalar, keyingi partiyamizga ham вообще zo'rlaridan, haqiqiy sifatlari a'lo, o'ta ham chiroyli. Eng muhimi uka, Yosh variantlaridan. Yosh aka. variantlardan. Ha, yosh Pulichi? variantlaridan. Puli o'ta qulay aka. Puli o'ta yengil. Ha, puli вообще. Xudo xohlasa yedi ishtilari zo'r. Aka, kafolati bor aka, do'ppili bolada olishyapti. Bir hafta yemoq, ichmog'i sinovini beraverman. Bular ham xudo xohlasa dalavach ekan uka hammasi, ha. Ha, yem ko'rmagan varianti. Yoshlari? Aka, 2 tish, 4 tish aka, 6 tishi ham bor aka. 2 tish, 4 tish, 6 tish xudo Ha. xohlasa, ha. Universal aka. Xo'p, son nechta dona? Soni Murodjon aka 30 bosh. 30 bosh. Ha, yemoq, ichmoq aka, bir hafta sinovini beraman aka. Akalar, mana. Yoshini bitta ko'rib qo'yaylik shuni. Mana. Akalar, 4 tish. Aka. Jonivorlar Haqiqiy xudo xohlasa maza hammasi qilib kelin qo'zg'ayapti aka, ko'paytiradigan qonunlar zo'r osilib aka. Bo'g'oz varianti. Narxchi, narxi? Narxi o'ta yengil aka. Nechi puldan qilib 5,5 beramiz? million so'mdan ketaveradi aka, o'ylanmasdan. Yo, bo'ladigan qilib. 54 dan, Dangal. 53 dan, Bo'ladi. 52 dan, 51 dan, 5 millionni 49 dan tanga rahmat deyishadi, sotdim aka. Gap yo'q. O'zingizdamisiz? O'zimdama aka. Laykni bosib qo'ying. Gap yo'q. Akalar, shoshilib telefon qilib aloqaga chiqaverasizlar. 4 million 900 ming so'mdan akalar. O'ylanmasdan Ishoning. aka. Mana jonivorlarni qarang yuzini, haqiqiy maza qilib boqadigan zo'ri akalar. Bo'g'oz Shoshilib viloyatlarida telefon aka. qilib aloqaga 4 million chiqaverasizlar. 900 ming so'mdan o'ylanmasdan ketaveradi. Liniyaliklari hali oldinda aka. Oldinda aka, laykni bosib Shoshilib qo'llab qolasizlar quvvatlab tursa akalar, bo'ldi aka. shoshilib qoling. Mashalloh akalar, keyingi partiyamizni ko'ringlar. Vabshi jononlaridan, o'ta ham shikaland variantlaridan, haqiqiy akalar, toza qonligidan. Maza qilib boqaman deb zo'rini izlayapsizmi akalar, toza qonlisini. Mana sizlarga optim joyi. Bu jonivorlarni qaranglar akalar. Uka qayerdan topib keldingiz bularni? Ey? Jon aka, do'ppili bola keladi aka. Bu jonivorlarni qaranglar akalar, haqiqiy rekord turgan joyidan mana sizlarga akalar. Murodjon Bu aka, qaranglar. Liniyaliklaridan. Liniyaliklaridan ha. Bitta ikkita ham emas. Yo'q, yo'q. Jonivorlarni qaranglar, yoshini ko'raylikchi, yoshini ochingda. Buni qarang, ikki tish. Haqiqiy akalar, ishoning, zotga, seleksiyaga haqiqiy maza qilib yuboradigan partiyamiz chiqdi-yu, uni quloqni qarang, jonivorni akalar. Buni qarang. Maza Uka qilib o'zingizmi aka. bugun? Xudo xohlasa aka, tishini ham oching. Mana akalar. Tishlari ham haqiqiy- yosh, maza qilib boqadi. Yoshlari qanday? 2 tish, 4 tish aka. Ikki tish, to'rt tish. Ha, birinchi, Xudo ikkinchi xohlasa qorinda akalar, lekin maza qilib boqadigan rang ro'yi o'ta ham zo'r akalar. Yuzini qarang, qo'ylarda akalar. O'zi yuzini bitta ko'rsangiz bilinadi akalar. Jonivorlarni haqiqiyligiga tozalaridan yetib kelibdi. Zo'rlaridan aka. Son nechta dona aka? Soni Murodjon aka 35 bosh. 35 bosh. Ha, 35. 35 bosh, lekin akalar originali, haqiqiy maza qilib boqadigan. Ishoning, qaysi birini ushlasangiz mana qo'y aka. Sizga haqiqiy zo'ri kerakmi? Yoshini ko'raylik. Ikki tishga endi chiqibdi jonivor. Haqiqiy. Bitta-bitta o'tkazaylik-da bu yoqqa. Mon qaranglar akalar. Mana Ko'rsataylik aka. akalar, haqiqiy ishoning ideali. Zo'r. Maza qilib ko'paytirishsin. Maza qilib boqishsin, zo'rini boqing deydi-yu. Mana 4 tish. Yoltirmaydi aka, qo'ylar. Akalar, Yoshi ham Xudo aka. xohlasa- Har tomonlama aka talabga javob beraveradi qo'ylar aka. Buni qaranglar, jonivorda akalar mana. Yuzni qarang aka, vitni qarang. Maza qilib boqib buni xudo xohlasa qo'chqorni zo'ri qo'shilganmi uka? Qorda aka tiniq qo'shilgan aka. Mana akalar jonivorlarni bitta-bitta o'tkazaylik-da, bitta-bitta mana. Akalar jonivorlarni qaranglar. Hech qaysi biri yoltirmaydi, ishoning. Sizga tepasiga kelib ko'rasizmi, yoqadi. Razrezlari ham zo'r ekan aka. Bitta bitta ha, razrez hamma yo'q, har tomonlama javob beradi aka. Akalar, xudo xohlasa u quloqni qarang akalar mana. Ho, qarang jonivorda akalar. Haqiqiy zo'ridan ekan lekin Toza suyagi ham, qonlisidan. beli ham baquvvatidan akalar mana. Belini qarang jonivorda qarish yetmaydi. Mana akalar. Qo'ylar haqiqiy zo'rlar. Xo'p, yedi ishtilari zo'r ha. Bir hafta sinovini beraman aka. Sog'lik salomatchiliklari ideal holatda. Aka, uzunligini ham qarang aka. Metrajniy aka qo'ylar. Bo'ylarini ham bir o'lchaymizmi obunachilarimiz? Uni qarang jonivorlar. Uzunligini ham qarang aka qo'ylarni. Quloqni qarang, quloqni. 100 vit. Aka. Mana akalar. 85 ta uryapti ha. Tishini ham bitta ochib qo'ygan aka. Akalar, Tishi ham jonivorni haqiqiy to'rt endi ko'tarildi. Yoshlari aka, Quloqni qarang, tiniqlari aka, quloqni. ideallari. Mana akalar bitta bitta o'tsin mana obunachilar ko'rib olasizlar mana jonivorlarni haqiqiylik kelgan akalar. Ishoning, seleksiyani qo'ylari, seleksiyani. Mana. Akalar, Murodjon aka, zo'r xudo xohlasa aka, yemoq, Hop. ichmog'idan umuman o'ylanishmas aka. Razrezlari ham zo'r ekan uka. Ha, xudo xohlasa aka, dekabrlarga aka tug'ishni boshlaydi aka. Xudo xohlasa, Ha, ha. hammasi bo'g'oz aka. Ishonchli insonni olgansiz. Maza qilib aka. zotiga ham, hamma yo'g'iga hamma ham. yo'g'i garantiyasi bor aka. Bo'ldi. Telefon qilishaveradi aka. O'ylanmay netmay. Mana uni qarang, jonivorni. Mana shu Juda ham baquvvat ekan. quloqlarni qarang aka. Hammasini aka bir-biridan go'zal qo'ylar aka. Xudo xohlasa. Hop uka, yedi ishtilari zo'r, bo'ylarini ham mana o'lchadik. Yana bu qarang jonivorni akalar xillanganini mana. Qo'yib yuboringda bu tomonga. Akalar bu yerda soni ko'pligi uchun ozgina ko'rinmasligi mumkin. Lekin ajratsangiz ishoning, boshqacha narsalar. Uka ko'p gapirib yubordik, narxini kelishtiraylik uka buni. Aka, haqiqiy maqtaydigan. Hozir haqiqiy maqtaydigan ekan mana. Ajratsa ko'rinar ekan. Qancha vaqt maqtasangiz Jonivorlarni aka, qaranglar. Maqtov arziydi. Bo'ldi. Pulini nechi puldan qilib beramiz uka? Puli aka dollarda emas aka. Xo'p. So'mda bo'ladi aka, qo'ldan kelganicha xudo xohlasa arzon qilib berib kelyapman Bo'ldi. aka. Bugun ham arzon qilib beraman aka. Xo'p. Obunachilarimizga. Bo'ldi. Kelishtirib Endi to'g'risi gap, buni ham sizga ozmuncha pulga bermagan. Yo'q, Baribir yo'q, yaxshi ha, narsa. yaxshi Yaxshi narsa. narsa hamma joyda ham yaxshi pul. Qimmat Xudo bo'ladi xolasa aka. Lekin qo'lingizdan kelgancha yengil qilib bering obunachilarimizga. Bo'ldi aka. Bitta obunachimiz qorasiga tashlab qo'yib boqsin uka. Bitta obunachingiz oladi aka. Hop. 35 ta bir tortorga olaman Hop. degan bo'lsa aka. Bularda aka tortishib, talashib o'tirmaylik aka. Bo'ladi ekan. Bo'ladiganini, taqalganini aka, oxirini aytaman aka. Hop. Bularda 35 tani bir joyga olaman desa aka, 7,5 million so'mdan aka доставка sini qilib olib bortirib Yo, beraman. 7,5 emas uka. 7,5 million. Ichi hayrini qilib bering Yo, uka. yo, undan lekin Yo, kamiga so'ramadim bo'lmaydi aka. shuncha payt, mana hozir ham Yo, bundan aka. buyog'i ham so'ramaymiz deb Yo, aka, kelishdik. Undan kamiga aka, dangal gap. Men o'zimga ham aka ancha baland pulga kelgan aka. Qo'ylar puliga arziydi aka. Yaxshi o'zlar aka. Laykni bosib qo'llab Yo, kelishtirib gapiring Bo'ldi uka. aka, mana. Bo'ladigan qilib. Hali yana zo'rlari bor deyapsiz. Ko'rib turibsiz, zo'rlari chiqadi deyapsiz. Egizakchi hammasi. Aka xayr qilib beraman. Bo'ldi. 7 million 400 ming so'mdan otangga rahmat deb qo'yishadi aka. Gap yo'q. Ketaveradi aka. Akalar, lekin Liniyasi bor aka, toza shoshilib qo'ylar qolasiz, aka. ishoning, shoshilib. Bunaqasi kamdan kam akalar, kamdan kam keladi. Ishoning. Murodjon aka, kimgadir bu aka 2,5 million, 3 millionga ham qimmat aka bu qo'ylar. Buni tushungan odam oladi aka. Tushungan odam oladi. Ha. Bo'ylarini 85 ga beraveramiz, xudo 85 ga xolasa. ham beraveramiz Akalar, lekin qo'ylarni. ishoning, haqiqiy dayushiy sog'liqlar. Maza qilib ko'paytiradigan zo'ri, ishoning. Aka qo'ylar zo'rini kuchli endi- aka. Birinchi, ikkinchi qoringa bo'g'oz aka. Tishi unaqa qari qurisi yo'q aka. Laykni bosib, qo'llab quvvatlab turishadi aka. Men narxni yengil qilib beraveraman aka. Bo'ldi. Akalar, Videoni xudo xolasa oxirigacha ko'rib aka. qo'ylar Laykni yoqqan bosib bo'lsa tursin bittadan aka. laykni bosib qo'yasiz, Ha. lekin akalar ishoning, bunaqasini topib kelish ham, bunaqa puldan chiqarish ham ishoning hozir ancha muncha insonni ishi emas. Aka, Lekin 8 dollar, 9 dollar chatozdan ketib qolyapti aka. lekin mardlik qilib mana shunchasini qo'yib beryapti. Ketdi uka. 400 ming so'mdan otangga rahmat. Gap yo'q. Aka, bor, bor. Akalar, shoshilib qolasizlar, lekin zo'r keyingi partiyamizga o'tdik. Zo'rlari hali oldinda. Akalar, keyingi partiyamizga ham вообще suyagi yiriklaridan, haqiqiy akalar yaqinlashib qolgan variantlardan. Jonivorlarda o'zingiz qo'y qilib olaman, ko'paytiraman degan maqsadda akalar cho'chimay olaveradigan variantidan. Murodjon aka, soni 20 bosh. Soni 20 bosh. 7 aka bir hatta garantiyani Haqiqiy lekin oyoqlari baquvvatidan ekan, ha, jonivorlar, ha. Suyakcha variantlaridan aka. Yema uchmoq aka, bir Razrezlarini ham haftasini olib qaranglar beraman. jonivorni. Qo'ylarni haqiqiy zo'rlari kelgan aka bugun. Yiriklar ekan, haqiqiy mana qaranglar, belini ham akalar. Aka, yelim Mana, qo'zg'ayapti. Yelim qo'zg'ab qolibdi jonivorlar, ha. Ha. Xudo xolasa. Oyda oxiriga tug'ish boshlaydi aka. Xudo xolasa, Xudo ha. xolasa, ha, aka. Yedishtilari zo'r. 7 aka bir haftasini olib beraman aka. Tishi yosh aka qo'ylardi. 2 tish, 4 tish aka. Ichida bitta ikkita 6 tishi ham bor aka. Bo'ldi, xudo xolasa kelib ko'rib ham olishaveradi. Aka, sen tashlab beraman aka. Kelib Qarang, ko'rib jonivorlar. olishaveradi. Qo'ysaroq aka. Xo'p, uka, bularni bo'lmasam narxini nechi puldan qilib beramiz bo'ldi, Narxi uka? aka 6 million 400 ming so'mdan aka 20 tasini bir joyga olgan odamga ketaveradi aka. O'ylab. Ya, uka, bo'lmadi. Kelishtirib, o'zingizga o'xshab, uka. 6 million 300 ming so'mdan aka. Yo, danga. Rahmat deb qo'yishadi. Qo'ylarni qarang aka, arziydi. Yo, gap yo'q, qo'ylaringizga haqiqiy suyakchan yaxshi variantidagilari, haqiqiy gavdavoshi zo'r. Gavdavoshi aka har tomonlama. Buni ham aka zo'r javob qilaylik uka, beraveradi bo'ldi, aka. o'zingiz Ideal kelishtirib. qo'ylar. Dangal, dangal. 6 million 200 mingdan. Yo'q. 6 million 100 mingdan olishadi. Yo, bo'ladigan qilib. 6 million otangga rahmat deysin, Yo, sotdim aka. pastida bo'lsin. 6 million deya Ha. 59 dan olib ketisholsin. Gap yo'q. Aka, доставка si ham ichida Toshkentga. Akalar ketdi. Bir joyga bo'lsa, ha, Bir joyga bo'lsa ketdi. 5 million 900 ming so'mdan akalar. Tanlab olishiga aka kelishamiz aka. Bo'ldi. Xudo xolasa, akalar endi unaqa baland bo'lmaydi. Yo'q, yo'q, unaqa baland. Yengil. Qo'y. On jonivorni qaranglar akalar. Mana sizlarga haqiqiy akalar zo'rlari, maza qilib boqadiganlari. On qarang. Shoshilib olishadi lekin ha. Laykni bosib qo'llab quvvatlab tursa hali zo'rlar oldinda. Bugun Gap. laykni mingta qilmasa olmaydi hoji aka. Bitta Gap qisqartirib yo'q. qo'ying. Keyingi partiyamizga o'tdik. O'tdik. Akalar, keyingi partiyamizga egizakchi variantlaridan ikkitadan tug'adigan haqiqiy akalar tozasidan maza qilib boqadigan udoridan jonivorlarni qaranglar akalar. Murodjon aka zo'ridan, sifatligidan aka, tozasidan. O'n qarang jonivorni akalar. Bolasini qarang aka. O'n qarang. Mana buni qarang akalar. Ey, qayerdan topasiz? Uka, rostdan. Men ham borib kelaman. Tepasida turib ish qo'zib qolyapman. Kallasiga bor, qulog'i tushmayapti aka, uzunlig'idan Qaranglar jonivorni akalar. Maza qilib ko'paytiradigan haqiqiy tozasidan, zo'ridan. Maza qilib boqishadi aka. Xo'p, uka, ikkovi ham ikkitadan tug'adigan, ha? Ikkovi ham ikkitadan tug'adigan aka. Jonivorlarni qaranglar akalar. Mana Mana shu sizlarga. ikkovi aka bitta qo'ydi bolasi. Bu quloqni qarang akalar, u вообще kallaga haqiqatdan tushmas ekan quloq. Jonivorni qaranglar. Murodjon aka, mana shu ikkovi bitta qo'ydi bolasi. Mana, onasi. Hop, u ikkovi bitta qo'ydi bolasi, ha? Mana o'zi ajradi. Ajradi aka. Jonivorlarni. Akalar. Xo'p, nechinchi bolalar uka? Murodjon aka ikkinchi bolalari. O'n qarang, o'tib ham ketaman deydi jonivor. Akalar, Chorslig'idan. haqiqiy chors varianti ekan. Bu obunachilarimizga uka bittadan ajratib ko'rsatib Bo'ldi, qo'yaylik. bittadan ajratib ko'rsatib, Ona bolalarni bolani qarab olishadi. mana torting. Akalar mana. Hozir ajraydi mana, o'zi ajraydi jonivorlarni. Qaranglar. Mana. Haqiqiy akalar, maza qilib ko'paytiradigan zo'ri. Mana Murodjon Mana aka. akalar. Bu Murodjon aka qo'chqor sovliq, kattasi qo'chqor sho'xliq qilib ko'proq emib qo'ygan, shu Hop. sal kattaroq. aka. Bunisi qo'chqor sovliq ha bolalar. Aka, bu kattasi qo'chqor aka. Akalar. Hop, buniki ikkovi ham qo'chqor ha. Buniki ikkovi ham O qo'chqor. Jonivorni qaranglar akalar, mana bu bolani lekin haqiqiy udor bergan ekan jonivor. Lekin ikkita bolani boqib ozgina ozib qolibdi. Ha, aka, ozgina ozib qolgan aka. O quloqni qarang, quloqni. Uni qarang jonivor. Manzarada aka bu. Akalar, Haqiqatan ishdan kelib, charchab kelib, bitta bunga qarab olishadi, charchaqlar shunday chiqib ketmasa aytishadi. Bo'ldi. Charchaqlar chiqib ketmasa olishmasin ha. Olishmasin aka. Mana akalar. Narxini aka ikkovini bir qilib aytib beraman. Bo'ldi. Aka. Bitta chiroyli qilib aytib bering ikkovini. Bir joyga oladigan insonga chiroyli qilib bering ikkovini. Aka, bolalarni aytaman aka. 14,5 milliondan aka 29 millionga aka jupini olgan odamga dastavkani qilib yetkazib beraman aka. Xo'p. Egizchilarda. Bittasini olishsa-chi? Xo'p, aka bunisini olsa aka Murodjon aka 15 millionga, bunisini olsa 14 millionga aka. Ketaveradi. Ketaveradi. Dastavka ichida o'ylanmasdan aka. Shoshilib aloqa chiqishadi. Tez aloqa chiqsa, Gap yo'q. o'ylanib ham Akalar, o'tirishmasin. Xudo xohlasa lekin maza qilib boqadigan zo'rini olasiz, ishoning. O'zingizga zot qilib olasiz. To'g'ri akalar, bir xilga insonga bu ishoning 5 milliondan ham qimmat, lekin akalar maza qilib boqadigan tozasini olasiz, zo'rini olasiz, haqiqiy akalar yaxshi pulga zo'rini olasiz. Akalar shoshilib qoling Tez lekin. aloqa chiqsin. Tezda, ha? Bo'lmasam o'tib ketib qoladi jonivor. Men ham ketaman deyapti bu yoqqa. Bo'ldi. Keyingi Bo'ldi, partiyamizga ketdi. o'tdik, a? Ha, Gap yo'q. keyingi partiya. Akalar, keyingi partiyamizga ham vobshe zo'rlaridan, haqiqiy tiniqlaridan akalar. Maza qilib boqadigan sovliqda haqiqiy udorlaridan. Murodjon aka 5 millionda pastida bo'lsin, ammo zo'r bo'lsin, bo'g'oz bo'lsin, suyakchan bo'lsin degan obunachimda ketaveradi aka. 5 millionda pastida? 5 millionda pastida aka. Suyagini qaranglar, jonivorlarda Tishi akalar. yosh aka qo'ylardi. Zoti ham zo'r ekan, ha? Zoti ham Bir zo'r dona aka. kashtani akalar, bir Qolgani. dona qolgani Arashani. Arashanidan. Ha, xudo xohlasa Jonivorlarni aka, qaranglar yengil akalar. aka. 5 millionda pastida bo'lsin, menga suyakchan zo'r bo'lsin degan Qaranglar obuna. qo'ylarni, jonivorlarni. Xudo xohlasa hammasi dalavaja. Hammasi dalava. Uyga aka, olib yeb kirib, ko'rmagan aka. ozgina ozgina parvarishini berishadi yemini. Ha, xudo Maza xohlasa. qilib ko'paytirishadi. Ha, ko'paytirishadi. Bitta emas, keyin 6,5, 7 ga aylanib ketib qolaveradi. Bittadan qo'chqor Bo'ldi, nechi puldan berasiz? Bo'ladigan qilib. 14 tahni bir joyga olishadi. Bir joyga 14 tahni shunday bir joyga Otangga tortishadi. rahmat deyishadi aka. 4 million 900 ming so'mdan pul sanashsin bo'ldi aka. Men unaqa qilib 5 ta bormadim. Yo, u 5 millionda pastda deb 100 ming o'tib berasiz xolosmi? Yana 100 mingga o'tib beraman. 4 million 800 ming so'mdan aka. Mana martga marta. Gap yo'q. Akalar, shoshilib telefon qilib aloqaga chiqaverasizlar. Haqiqiy mana unaqangi yelin qo'zg'ab qolgan variantlaridan jonivorlarda akalar. Mana ko'rsatib beraylik. Mana Obunachilar jonivorlarni ishonmayapti qaranglar. baba aka. Nima deysiz shunga? Bo'ldi, ochib yuboramiz uka. Mana akalar yoshlarini ham bir qurdan ochib beramiz. Mana jonivor. 4 tish. Mana, o'n jonivorlarni qaranglar, mana shuni. Uni qarang, aka. Yelini ham qo'zg'ab qolgan jonivorni mana. Hammasi xudo xohlasa akalar. Murodjon aka tishi zo'r aka qo'ylardi. Haqiqiy yosh varianti ekan, ha? Kelib ham ko'rishaveradi aka, bitta bitta. Lokatsiyani tashlab beraman aka. Qo'yib serap Yedishlar aka. haqiqiy udor, lekin akalar katta partiya tushibdi. Haqiqiy arzon partiya kelibdi. Shoshilib qolasizlar akalar. 4 million 4 million 800 ming so'mdan 5 million 700 ming, 5 million 300 ming o'zim ham chiqaryapti aka, mana Ketaveradi akalar, shoshilib qolasizlar. Aka. Ketaveradi o'ylanmasdan laykni qizartirib. Gap yo'q. Keyingi partiyamizga o'tdik, a? Keyingi partiyaga. Akalar, keyingi partiyamizga juda chiroylilaridan, haqiqiy qo'y qilib oladigan, maza qilib ko'paytiradigan zo'ridan akalar. Uka, Murodjon aka zo'rlaridan aka. tiniqlaridan ha? Ha, ohi Hop. yursa chiroyli vajlar aka. 6 dona sovliq aka, bir dona qo'chqori bor aka. Xo'p, 700 aka bir haftasini olib beraman aka. 6 dona urg'ochi hali Ha, tug'magan. Yo'q, yo'q, tug'magan. Jonivorlarni qaranglar akalar, razrezini ham bitta ko'rsatib qo'ying. Unaqa akalar dumbasi osilgan, Osilgan, boshqasi yo'q yo'q. aka, xudo xohlasa. Shunda ana shu qo'chqori ham ichida, qo'chqorni shunday qo'shasiz, u qo'chqorni qaranglar, jonivorni akalar. Haqiqiy oq yuzidan maza qilib ko'paytiradigan zo'ridan akalar. Razrezini ham bitta ko'rsatib qo'ying. Mana akalar, dumba razrezlari ham o'ta ham cho'tki akalar. Hamma yo'g'i dokumentlari ham joyida. Xo'p, qo'chqorimiz necha oylik uka? Qo'chqorimiz Murodjon aka bir 9 oylik atrofida. Urg'ochilarchi? Urg'ochilar aka o 5-6 oylik shunaqa atrofida. 5-6 oylik atrofida, lekin quloqlari akalar, joylashuvlari o'ta zo'r, oq yuz, haqiqiy tinig'idan ekan. Yedishtlari zo'r. Bir haftasini uni beraveraman aka. Bir hafta yedishga garantiyasini beraman aka. Xudo xohlasa. O'ynab kulib yurgan. Chiroyli qo'ychilar. Qo'chqorda uka chopishi ham yaxshimi? Ha, zo'r aka. Qo'yib yuboringchi. Ishonaveraman. Qo'chqorda haqiqiy chopishi. Sovliqlar ham aka zo'rda, ideal aka. Hammasi qulog'i uzun aka, разрез i kelgan aka, har tomonlama javob beraveradi. Xo'p, uka bularni pullarini ayting Puli bo'ldi. yengil aka, narxi yengil. Nechi puldan? Narxi aka, sovliqlardan boshlaylik qo'chqordan Ha, aka. urg'ochilarni bir joyga ayting, qo'chqorni bir joyga joyga. olishadi aka, oltitasini 4 million 150 ming so'mdan aka ketaveradi aka, o'ylanmasdan. Urg'ochilar 4 million 150 ming so'mdan. Qo'chqorda aka 4 million 950 ming so'mga. Bitta Bo'ladigan qo'rag'a- narxi aka, Bo'ldi. taqalg'ani, lekin undan Bitta qo'rag'a qamashadda seleksiyani boshlab yuborishaveradi. Gap yo'q. Akalar unaqa 5000 dollar, 10 ming dollar bilan seleksiya boshlamaysiz. Mana 4 million 150 ming so'mdan urg'ochilar akalar, bir dona qo'chqorimiz 4 million 950 ming so'm. Ishoning, вообще alohida ham ketaveradi aka. Sovliqdan ikkita, sovliqdan Yuzini. bitta, farqi yo'q, sotaveraman aka, kelishib qolsam. Shoshilib qolasizlar lekin akalar, shoshilib. Aka, videoni oxirigacha ko'rib, laykni bosib. Zo'rlari aka, oldinda. Puli yengil qovuzlar kelgan aka, chiqarib beraman shularni. Bo'ldi, ketdik, a? Ketdi aka. Gap yo'q. Akalar, keyingi partiyamizga haqiqiy qo'zichoqlaridan, yarichkalaridan o'zim kelajakda yaxshi urg'ochi qo'y qilib olaman. Bir qo'ra yaxshi sog'liq qilib olaman degan aka ukalarimizga akalar urg'ochini tiniqlaridan. Murodjon aka, o'sha labi siqqanimda aka, puli yengillari. Aka. Puli yengillar, ha, har safarda xolosa beryapsiz obunachilarimizga chiroyli qilib. Zakasnoy. Zakasnoy aka. Son nechta dona? Soni Murodjon aka, o 10 dona. 10 dona. 10 dona. Maza qilib bir kishi boqadi. 36, 3,5, 34,5 ham yo'q aka. Xo'p. 3 million 400 ming so'mdan 10 tasini bir joyga odamga ketaveradi aka. Gap yo'q. Ichida. Akalar 3 million 400 ming so'mdan haqiqiy akalar o'sha Bishkekda yorib yuboraman degan qo'zichoqlaridan. Hammasi urg'ochi, sog'liklari sog'lom aka. Ha, yedishsa aka. Maza qilib boqishsa bo'ldi. Uni qo'ylarni qarang, jonivorlarni akalar. Xo'p, yosh oyliklari Murodjon aka 4 oy. 4 oylik atrofida. Xudo xolasa yeb icharlari sog'lom akalar, maza qilib boqadigan zo'ri. Bo'lmasam akalar bu so'nggi partiyamiz edi. Uka, Xo'p, Murodjon aka. qo'ylar seropa kelishaveradi. Qo'ylar serop aka. Videoga chiqarmagan qo'yim ham bir 2-3 tacha bor aka. Qo'g'may kelishaveradi. Aka. Mana shu do'ppilik bola o'zi shu yerda kutib olib, chiroyli qilib qo'ylardan qilib beradi. Xudo xolasa aka. Gap so'z yo'q. Men bo'lmasam ham aka, akalarim yo'qsa shogirdlar shayda bo'laman. Men Bo'ldi. o'qishda Akangiz ham o'qiyman, shaydalar. Maktabda o'qiyman. Bo'ldi. Yosh bolaman. Bo'ldi. Laykni bosib qo'llab-quvvatlab. Yo'lda qilib berishadi. Chiroyli Videodagi qilib narxlar hammasi bor, qo'ylar bor. Realni bo'ladi aka bizda. Bo'ldi. Faqat realni. O'sha Gap so'z nomer yo'q. qo'yib qo'yasizmi uni tagiga, Hop. videoni tagiga. O'sha ikkovida ham aka Telegram bor aka. Telegramdan lokatsiya yozib qo'yishsa aka bo'ldi, tashlab beraman aka. Bo'ldi. Kelib ham ko'rishaveradi aka. Gap so'z yo'q. Xonadonimda Akalar, bo'lmasam sog' va salomat bo'lasizlar. Qo'yni zo'rini haqiqiy arzon narxda olaman desalaring shu kanalga obuna bo'lib, qo'llab-quvvatlab tursalaring biz sizlarga chiqarishni davom etamiz akalar. Lekin bunaqa tozalarini har qayerdan topa olmaysiz. Sog' va salomat bo'linglar. Hamma hammani chorvasiga Alloh baraka bersin akalar. Hammani ishiga omad. Like bosish esdan chiqmas hoji aka, sizni esingizdan chiqib qoldi. Yana bitta eslatib qo'yyapman. Laykni bosib qo'ying, Gap bitta yo'q. qilmasak bo'lmaydi. Sog' bo'linglar. Sog' bo'ling.